Hey yo, what's up? O'tgan darsda qanday qilib sening ingliz tiling yaxshilashyaptimi yoki boshida men yangi kasbimni yoqtirmagan edim, ammo yaqindan boshlab u menga yoqishni boshlayapti degan shakldagi chiroyli gaplarni qanday qilib tuzishni o'rgangan edik. Bugun esa aytganlarim uchun uzr so'rayman, nima qilishimni maslahat berasan yoki bo'lmasam boshqa bunday qilmaslikka va'da beraman kabi ko'rinishdagi gaplarni qanday qilib tuzishni o'rganamiz. Ammo birinchi o'rinda ushbu gaplarni tuza olish uchun biz present simple zamonini takrorlab olishimiz zarur. Demak, boshladik. Present simple. I do. Study this example situation. Present simple zamoni hozirgi oddiy zamon. Buni hammamiz bilamiz. Study this example situation. Berilgan holatni o'rganib chiqishimiz kerak ekan. Alex is a bus driver. Alex avtobus haydovchisi ekan. But now he is in bed asleep. Lekin u hozir yotoqxonasida uxlayotgan ekan. He is not driving a bus. U avtobus haydamayapti ayni damda. He is asleep. Uxlayapti. But ammo he drives a bus. Lekin u avtobus haydaydi. He is a bus driver. U avtobus haydovchisi. Ya'ni present simple zamondagi gaplarni qanday tuzish uchun formulalarni berib qo'yilgan. I drive, we drive, you drive, they drive, he drives, she drives, it drives. Yoki uning o'rniga boshqa berib qo'yilgan ish harakatlarini ham ishlatishimiz mumkin. I work or I do, we work, we do, they work, they do, he works, he does, she works, she does, it works, it does. Hope we use present simple to talk about things in general. Biz present simple ya'ni hozirgi oddiy zamonini umumiy holatdagi gaplarni tuzish uchun ishlatar ekanmiz. Ya'ni umuman olgandagi gaplarga. Masalan, we use it to say that something happens all the time or repeatedly. Biz present simple zamonini har doim yoki qayta sodir bo'ladigan ish harakatlarga yoki narsalarga nisbatan ishlatar ekanmiz. Or that something is true in general. Ya'ni ba'zi narsalar, ya'ni umuman olganda to'g'ri haqiqatga yaqin yoki umuman olganda haqiqat bo'ladigan gaplarga ishlatar ekanmiz. Masalan, nurses look after patients in hospitals. Ya'ni hamshiralar deyapti. Hospital ya'ni kasalxonalarda bemorlarga qarashadi. Bu umuman olganda haqiqatga to'g'ri keladi. I usually go away at weekends. Men odatda hafta oxirida ketaman. Qayergadir ketaman, farqi yo'q qayerga ketishimni. Bu qayta sodir bo'ladi. Har hafta oxirida men qayergadir ketaman. The earth goes around the sun. Yer quyosh atrofida aylanadi. Bu this happens all the time, ya'ni har doim sodir bo'ladigan ish harakatga to'g'ri keladi. Ya'ni yer quyosh atrofida har doim aylanadi. The cafe opens at 7:30 in the morning. Cafe har kuni ertalab 7:30 da ochiladi. Bu qayta har kuni ertalab ochiladi. Shuning uchun present simple zamonini ishlatamiz. We say I work, but he works. Biz I work deymiz, lekin uchinchi shaxs uchun he works oxiriga s qo'shimchasini qo'shamiz. They teach. Ular o'rgatishadi. But my sister teaches. Lekin mening opam o'qitadi, o'rgatadi. Teaches. You go, but it goes. I have, but he has. We use do, does to make questions and negative sentences. Buni hamma biladi. Do, does ni savol yoki so'roq yoki inkor gaplarini yasash uchun ishlatamiz. Do I work? Do we work? Does she drive? Does it drive? Ya'ni men ishlaymanmi? Do I work? Do I work? Men ishlaymanmi? Do we work? Biz ishlaymizmi? Does it drive? U haydaydimi Johnson narsaga nisbatan yoki does she drive? U qiz bolaga nisbatan haydaydimi mashinani, balobatlar farqi yo'q. I don't work. I do not work. Men ishlamayman. We do not work. Biz ishlamaymiz. Yoki they don't drive. Ular haydashmaydi. He doesn't do. U qandaydir ishni bajarmaydi o'g'il bolaga nisbatan. She doesn't do. U qiz bolaga nisbatan qandaydir ishni bajarmaydi yoki she doesn't drive. It doesn't do whatever. Xo'p, misol uchun qarab o'tamiz. Mana bu misolimiz haqiqatga yaqin emas, bu bizga kerak emas, hozir chalg'itadi.
I don't go away very often. Men tez-tez ketib qolmayman. I do not. What does this word mean? Bu so'z nimani anglatadi? What means this word deya olmas ekanmiz. Chunki bu savol maxsus so'roq mavzusiga to'g'ri kelmay qoladi. Gap noto'g'ri bo'lib chiqadi. Rice does not grow in cold climates. Guruch sovuq iqlimda o'smaydi. In the following examples, do also the main verb. Ya'ni pastdagi mana bu misollarda do ikki marta ishlatiladi. Birinchisi yordamchi fe'l, ikkinchisi ish harakat. Birinchisi hech qanday ma'noni anglatmaydi. Shunchaki biz gap tuzishimiz uchun kerak. Ikkinchisi esa haqiqiy ish harakat, bajarayotgan ish harakatimizni anglatadi. Masalan, do you do? Do you do? Do birinchi do bizda yordamchi fe'l, ikkinchi do ish harakat. Sen ishlaysanmi? Sen nimadir qilasanmi? Doesn't do. Masalan, what do you do? Sen nima qilasan? Qarang. Sen qilasan nima? What do? Nima? You do. Sen qilasan. I work in a shop. Men magazinda, men do'konda ishlayman. He is always so lazy. U har doim shunchalik dangasaki, he doesn't do anything to help. He doesn't do anything to help. U yordam berish uchun hech narsa qilmaydi. Umuman yordam bermaydi. We use the present simple to say how often we do things. Biz present simple ni ma'lum bir ishni qanchalik tez-tez bajarishimizni ifodalash uchun ham ishlatar ekanmiz. I get up at 8 o'clock every morning. Men har kuni soat 8da, har kuni ertalab soat 8da o'rnimdan turaman. How often do you go to the dentist? Sen qanchalik ko'p, qanchalik tez-tez tish shifokoriga borasan? Julie doesn't drink tea very often. Julie yoki Julia har doim ham choy ichavermaydi. Robert usually goes away 2 or 3 times a year. 3 times a year. Robert odatda yiliga 2 marta yoki 3 marta ketib qoladi, qayergadir ketadi. Va bugungi mavzuyimizning asosiy qismi yuqorida va'da berib o'tgan gaplarimizni qanday tuzishni o'rganamiz. I promise, men va'da beraman. I apologize, men uzr so'rayman. Sometimes we do things by saying something. Ya'ni ba'zida biz nimadir deyish orqali ish harakat bajaramiz. Masalan, for example, when you promise to do something, qachondir siz nimadir qilishga va'da berganingizda, you can say, siz aytsangiz bo'ladi, I promise, men va'da beraman. When you suggest something, qachondir siz nimanidir taklif qilganingizda, you can say, I suggest, men taklif qilaman. Masalan, I promise, I won't be late. Kech qolmaslikka va'da beraman. I promise, men va'da beraman hozirgi oddiy zamonda. I will promise deya olmaymiz, chunki men kelajakda va'da beraman, ertaga va'da beramanga o'xshab qoladi. Nega hozir va'da bera olmaymanmi? Yoki I am promising, men va'da beryapman yoki va'da berib turibman deya olmaymiz, chunki bu umuman qo'pol ishladi. Bunaqa gap o'zbek tilida ham mavjud emas. Men hozir va'da berib turibman. What do you suggest I do? Nima qilishimni maslahat berasan? What do you suggest? Nima qilishimni maslahat berasan? I do. What do you suggest I do? What are you suggesting deya olmaymiz. Nega? Chunki sen nima qilayotganingni maslahat beryapsan. Umuman o'zbek tilida ham g'alati gaplar mavjud bo'la boshlaydi, tuzila boshlaydi. Umuman o'zbek tilida yo'q gaplar. I suggest that, men taklif qilamanki, you read a book. Sening kitob o'qishingni maslahat beraman. I am suggesting that you read a book deya olmaymiz, chunki sen kitob o'qishingni men maslahat beryapman. Umuman bilmadim. Xullas, shu yo'sinda biz mana bu iboralarni ham ishlata olar ekanmiz. I apologize, men uzr so'rayman. I advise, maslahat beraman. I insist, endi bilmadim o'zbek tiliga qanday qilib ma'nosini o'girsa bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri tarjimasi men oyoq tirab turib olaman yoki turib olaman, shunga majburlayman shaklida tarjima qilinadi. I agree, men roziman. I refuse, men bosh tortaman.
Ana endi mashqlarni ko'rib chiqamiz. Hop. Complete the sentences using the following verbs. Qutichada berilgan mana bu ish harakat fe'llardan foydalanib gaplarni to'ldirar ekanmiz. Hop, birinchisi misol tariqasida berib qo'yilgan. Tanya speaks German very well. Tanya nemis tilida juda yaxshi gapiradi. Keyingisini biz davom ettiramiz. Ben and Jack, Ben va Jack to the same school. Bitta maktabga. Ya'ni Ben va Jack bitta maktabda nima qilishi mumkin? Bitta maktabga borishi mumkin. Bizga bormoq ish harakati kerak va bu go. Ana endi shu yerda savol tug'iladi. Ben and Jack goes deb qo'yamizmi yo Ben and Jack go deb qo'yamizmi? Menimcha emas, o'zi umuman Ben va Jack kishi, ular, they olmoshiga to'g'ri keladi va they uchun biz goes deya olmaymiz. Ya'ni they uchun biz go, they go deymiz. Va shu holat bu yerda ham bo'ladi. Ya'ni Ben and Jack go to the same school. Hop, bad driving. Yomon haydash, yomon mashinani boshqarish. Many accidents. Juda ko'p avariyalar, juda ko'p to'qnashuvlar debdi. Ya'ni yomon haydash juda ko'p to'qnashuvlarga qanday aloqasi bo'lishi mumkin? Men o'ylashimcha sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni yomon boshqarish, mashinani yomon haydash ko'p avariyalarga sabab bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda bizda cause ish harakati mavjud, ya'ni bu sabab bo'lmoq. Bad driving, ya'ni ahamiyat bersangiz bad drivingga biz it degan almashni o'rniga almashtirib qo'ya olamiz. Ya'ni it causes s. Bad driving causes many accidents. Hop. The muzey at 4 o'clock on Sundays. Yakshanba kunlari soat 4 da muzey nimadir qilar ekan. Ikkita ish harakat qo'yish mumkin. Yo ochiladi, yo yopiladi. Bizda bu yerda ochilmoq fe'li yo'q, bizda faqatgina yopilmoq fe'li bor. Va the museum o'rniga biz it olmashini almashtirib qo'ya olamiz. Shuning uchun the museum closes. yoki clothes. No, closes. Yes. Closes. The museum closes at 4 o'clock on Sundays. Alright. 5. My parents, meaning ota-onalarim, in a very small flat. Kichkina bir uyda yoki kvartirada, xonadonda nima qilishlari mumkin meni ota-onam? Yashashadi faqatgina. Lives deya olmaymiz chunki ota-onam ikkita, otam va onam, ular, they live. My parents live. My parents live. My parents live in a very small flat. Keyingisi, the Olympic Games plays every 4 years. Endi bu yerda yangi lug'at menimcha bilmasligingiz mumkin, balkim aytib ketaman. Bu yerga takes place bo'ladi, ya'ni o'zbek tiliga o'tkazilmoq. Olimpiada, konsert, balobatlar shunday tarzdagi tadbirlarni o'tkazilmoq, take place, to take place deya tarjima qilinadi. Bu yerda takes. The Olympic Games, it takes place. The Olympic Games takes place every 4 years. Har 4 yilda Olimpiada o'yinlari o'tkaziladi. All right, we got rid of this word. Hop, oxirgisi qoldi. Bizda faqatgina connect. The Panama Canal, the Atlantic and Pacific Oceans. Atlantik va Tinch okeanlarini nimadir qilar ekan. Ya'ni bizda connect so'zi qoldi. Ya'ni ulaydi deya tarjima qilsak bo'ladi. The Panama Canal connects. It connects. Panama Canal connects the Atlantic and Pacific Oceans. Hop, keyingi mashqimiz.
put the verb into a correct form. Ya'ni bizda qaus ichida ish harakat berilgan, biz uni to'g'ri shaklga keltirib gaplarni to'ldirib chiqishimiz kerak. Birinchisi misol tariqasida berib qo'yilgan. Julia doesn't drink. Ya'ni qaus ichida bizga not va drink so'zlari berilgan. Julia doesn't drink tea very often. Har doim ham choy ichavermaydi. Va shu tarzda biz davom ettirishimiz kerak. What time? Qachon yoki nechida? The banks close. Banklar yopiladi desak bo'ldi ekan. Here, shu yerda banklar soat nechada yopiladi? What time? Banks, e'tibor bersangiz, banks, banklar, ular, they close. Demak, savolga does emas, do bilan boshlaymiz. Do banks close here? What time do banks close here? Bu yerda banklar soat nechada yoki qachon yopiladi? I have a car. Mening mashinam bor yoki menda mashina bor. But I debdi. Lekin men not use it much. Men uni ko'p ishlatavermayman deya gap tuzishimiz kerak ekan. But I do not yoki don't use. I don't use it much. Men uni ko'p ham ishlatavermayman. Where Maria come from? Keling, mana shu gapni o'chirib beramiz, chunki to'g'risini aytganda Maria qayerdan kelgan o'zbek tilidagi past simple, o'zbek tilidagi o'tgan zamondagi gap bu yerda ingliz tilida present simple deb beriladi. Ya'ni u qayerdan keladi deya tarjima qilamiz, lekin haqiqiy ma'nosi qayerdan kelgan deya tarjima qilinadi, lekin ma'nosini tushundingiz. Is she Spanish? U ispaniyalikmi, ispanmi? To'g'ri tarjima qilsak, where does Maria come from bo'ladi. O'zbek tiliga Maria qayerdan kelgan past simple, o'tgan zamon. Lekin ingliz tilida present simple. Xullas, ko'p boshimizni og'ritmaymiz. Keyingi gap. What you do? Sen nima qilasan degan, gap tuzishimiz kerak. I'm an electrician debdi. Men elektrikman. What do you do? Sen nima qilasan? Look at this sentence. Bu gapga qara yoki qarang. What this word mean? Eslasangiz yo e'tibor bergan bo'lsangiz, boya ushbu gap bor edi. What does this word mean? This word. What does it mean? U nimani anglatadi? What does this word mean? All right. David isn't very fit. David ixcham yoki tanasi kelishgan emas ekan. Fit, kelishgan degan tarzda tarjima qilsak ham bo'laveradi. She any sport do not do. U hech qanday sport bilan shug'ullanmaydi, hech qanday sport qilmaydi deya gap tuzishimiz kerak ekan. He, e'tibor bersangiz, he, shuning uchun does not yoki doesn't do any sport. U hech qanday sport bilan shug'ullanmaydi. Va keyingi yangi lug'at takes me time. Take someone time. Ya'ni bu ishni qilish mendan 2 soat vaqtni oladi. Bu ishni qilishga 2 soat vaqt ketadi deya tarjima qilish uchun takes me an hour. It takes me an hour. Ya'ni u mendan 1 soatni oladi. Nima qilish uchun? To get to work in the morning. Ya'ni ertalab ishga borish uchun 1 soat ketadi. U mendan 1 soat oladi. Ya'ni ish harakat. Shu ish harakatni bajarish mendan 1 soat oladi. How long it take you? Albatta, does it take you? E'tibor bergan bo'lsangiz, so'roq belgisi bor. Bu savol gap bo'lishi kerak. Does it take you? How long does it take you? U sendan qancha vaqt oladi? Bir xil ish harakat sendan qancha vaqt oladi? Mendan 1 soat olyapti. Hop, keyingi mashqimiz. Complete the sentences using these verbs. Sometimes you need a negative. You need the negative. Boyagi mashqqa o'xshagan gap ekan. Ya'ni
so'zlarning ichidagi so'z mana bu ish harakatlarini to'ldirib chiqishimiz kerak ekan gaplar orasiga. Ba'zida biz negativ, ya'ni inkor gaplarni ham tuzishimiz mumkin ekan. Hop, ikkitasi misol tariqasida berib qo'yildi. The earth goes around the sun. Yer quyosh atrofida aylanadi. Rice doesn't grow in cold climates. Guruch sovuq iqlimlarda o'smaydi. The sun debdi. Quyosh in the east, sharqdan, sharqida. Quyosh sharqdan faqatgina chiqadi. Rice. Va e'tibor bering, the sun, u chiqadi sharqdan. Rises. The sun rises in the east. Quyosh sharqdan chiqadi. From the east desak ham bo'laveradi, lekin haqiqiy ko'rinishi in the east. Lekin from the east desangiz ham bo'laveradi. Bees, ya'ni arlar, honey debdi, asal. Arlar asalni faqatgina yasaydi, yaratadi. Asal qiladi. Hop, make. Bees, arlar, ular. Bees, make. Bees makes deya olmaymiz, chunki bitta asallar demayapti. Asal arlar, asallar emas, arlar. Make honey. Vegetarians, vegetarianlar, meat. Vegetarianlar go'shtni faqatgina yemaydi. Vegetarians, vegetarianlar, ular. Eat. Vegetarians don't eat. Inkor gap. Don't eat meat. Qofiyani qarang. An atheist, in God, Xudoga. Ateist faqatgina Xudoga ishonmasligi mumkin. Ishonmoq, believe. Atheist, an atheist, bitta ateist, ya'ni qandaydir bir ateist doesn't believe in God. Ateist Xudoga ishonmaydi. Hop, an interpreter, ya'ni tarjimon, bitta tarjimon, from one language into another, bir tildan boshqa tilga nima qilish mumkin? Faqatgina tarjima qiladi. Translate, va bizda an interpreter, ya'ni bitta tarjimon, tarjimonlar demayapti, shuning uchun translate ning o'zi, translates tarjima qiladi. Masalan, uning o'rniga she qo'yishimiz mumkin. She translates from one language into another. Yoki agar tarjimonimiz o'g'il bola bo'lsa, he translates from one language into another. Okay. Hop, liars, yolg'onchilar, are people, ya'ni ular shunday odamlarki, who debdi, ya'ni liars don't tell, ya'ni they don't tell, ya'ni ular the truth, haqiqatni aytishmaydi, shuning uchun ular yolg'onchilar. Don't tell the truth. Don't tell the truth. Hop, the river Amazon daryosi, to the Atlantic Ocean, Atlantik okeaniga nima qiladi? Albatta quyiladi yoki oqadi. Oqadi deylik. The river Amazon flows, ya'ni oqadi. It flows into Atlantic Ocean. Keyingi mashqimiz. You ask Lisa or Liza questions about herself and her family. Ya'ni uning o'zidan yoki uning oilasi haqida savol so'rar ekanmiz. You know that Lisa plays tennis. Biz Lizani tennis o'ynashini bilar ekanmiz. You want to know how often. Biz uni qanchalik tez-tez tennis o'ynashini so'rashimiz kerak ekan. Ask her, ya'ni undan so'rar ekanmiz. How often do you play tennis? Sen qanchalik tez-tez yoki qanchalik ko'p tennis o'ynab turasan? Keyingi gapni o'zimiz qilamiz. Perhaps Lisa's sister plays tennis too.
ehtimol yoki albatta Lizaning opasi ham tennis o'ynaydi. Biz bilishni xohlar ekanmiz. Ya'ni o'ynaydimi yo'qmi shuni so'rashimiz kerak ekan. Does, e'tibor bersangiz, Lizaning opasi, she, kim? U qiz bolaga nisbatan. Does your sister play? Chunki savol gaplarda place deya olmaymiz. Play tennis too. Sening opang ham tennis o'ynaydimi? Albatta bu darslarimiz upper intermediate level, ya'ni intermediate darajasini tugatgan o'quvchilar, o'rganuvchilar uchun mo'ljallangan. Shuning uchun katta ehtimol bilan siz bu gaplarni, ya'ni men nima deyotganimni tushunib turibsiz. You know that Lisa goes to the cinema a lot. Ya'ni biz bilar ekanmiz, Liza juda ko'p kinoga borib turar ekan. You wanna know how often. Lekin biz qanchalik ko'p borishini so'rashimiz kerak ekan. Albatta. How often do you go to the cinema? How often do you go to the cinema? Keyingisi, you know that Liza's brother works. Biz bilar ekanmiz, Lizaning akasi ishlar ekan. You want to know what he does. Lekin biz uni nima qilishini so'rashimiz kerak ekan. Shu nima qilishini bilishni xohlar ekanmiz. What does your brother do? What does your brother do? Sening akang nima qiladi, nima ish qiladi? What does he do desak ham bo'ladi. Ya'ni u nima qiladi sening akang? You're not sure whether Lisa speaks Spanish. Biz ishonch kirita olmayotgan ekanmiz, ya'ni ishonch hosil qila olmayotgan ekanmiz. Liza ispan tilida gapiradimi, yo'qmi? Biz bilishni xohlar ekanmiz. Ya'ni ispan tilida gapiradimi, yo'qmi? Do you speak Spanish? Do you speak Spanish? Sen ispan tilida gapirasanmi? You don't know where Liza's grandparents live. Biz Lizaning buvalari qayerda yashashini bilmas ekanmiz va biz ularni qayerda yashashini bilishni xohlar ekanmiz. Shuning uchun savol berar ekanmiz. Sening buvalaring qayerda yashashadi? Qayerda? Where do your grandparents live? Where do your grandparents live? Oson, to'g'rimi? Va gapimizning, mavzuyimizning eng muhim qismi. Men va'da beraman, men maslahat beraman, men tavsiya etaman kabi gaplarni qanday qilib tarjima qilamiz? Birinchisi misol tarzida berib qo'yilgan. I suggest, no, Mr. Evans is not in office today. Mr. Evans bugun ofisda emas ekan. I suggest you try calling him tomorrow. Men senga ertaga telefon qilishni taklif qilaman. Ertaga telefon qilib ko'rchi nima bo'lar ekan. Hop. Va davom etamiz. I won't tell anybody what you said. Sen aytgan gaplarni men hech kimga aytmayman kelajakda. Ya'ni biz bu gapimiz bilan nima qilyapmiz? Va'da beryapmiz. I promise. Va'da qilish fe'li bormi? Ha, ya. I promise. I won't tell anybody what you said. I promise. Sen aytgan hech kimga aytmayman. Va'da beraman. In a restaurant debdi, ya'ni restoranda. You must let me for the meal. Sen men yegan ovqatimiz uchun men to'lashimizga qo'yib berishing kerak, shart. Ya'ni men bunga oyoq tirab turib olaman. I insist. I insist. Sen menga qo'yib berishing kerak.
For what I said, aytganlarim uchun. I shouldn't have said it. Bunday demasligim kerak edi. I apologize for what I said. Aytganlarim uchun uzr so'rayman. I apologize for what I said. Apologize. Yes, it's true. I apologize for what I said. I shouldn't have said it. The next, the new restaurant in Baker Street is very good. Baker Street, Sherlock Holmesning mahallasi. Ko'chasi. Baker Streetdagi yangi restoran вообще umuman yaxshi ekan. Juda yaxshi ekan. Men uni nima qilishim mumkin? Uni deb qo'yibdi. Men uni faqatgina maslahat, tavsiya berishim mumkin. I recommend it. Ya'ni TikTokdagi yoki Instagramdagi rek so'zi mana shu so'zdan olingan, recommend, tavsiya. Rekdan chiqdi deydi-yu. Tavsiyadan chiqdi, ya'ni sizga Instagram shuni tavsiya qilmoqda. Hop. Recommend. And I think you're absolutely right. Seni men mutlaqo haqsan deb o'ylayman. With you. I agree with you. Gapingga qo'shilaman. Ya'ni gapingga roziman. Senga rozi. To'g'ri, inglizlar g'alati aytadi. I agree with you. Men sen bilan roziman deydi. Aslida ular men seni gapingga qo'shilaman degan ma'noda gapirayotgan bo'lishadi. I agree with you. Va darsimiz so'ngida meni tavsiyam bularni ko'rishdan oldin siz, to'g'ri, buni boshida aytishim kerak edi. Bularni ko'rishdan oldin siz avvalo o'zingiz qilishingiz va keyin bularni ko'rib qilganlaringizni tekshirib olishingiz kerak edi. Agar qayerda xato qilgan bo'lsangiz, xatoyingizni ko'rishingiz mumkin yoki qila olmagan, tashlab ketgan joyingiz bo'lsa, ularni qanday tarjima qilinishini bilib olishingiz mumkin edi. Albatta, keyingi darsda uni birinchi bo'lib aytishga harakat qilaman, ogohlantirishga. Va buguncha shu. Goodbye.